Assalamu alaikum aziz dostlar. Barchangizga omad tilayman. Albatta mana 25-chi o'yinimiz ketyapti. O'yinimizda 185 tane saplovli biletimiz qapti. Hazır bilet o'yinga qatnashsangizlar bo'ladi. Xudo xaligimiz siz abitgacha tugab ketsa kechga finalimiz bo'ladi. Opsh bilet o'yinimizda 499 danadan iborat. Prizga kelsak priz 62 dana, glavni prizi 100 ming rubl. Kim o'tibasi albatta 100 ming rublni promo efirda xudo xalasa tashlab beramiz. Undan boshqa 20 mingdan bor, 8 mingdan, 7 mingdan, 6 mingdan, 5 mingdan, 3 mingdan, 2 mingdan pul konvertlar opsiyasiga kirsangizlar barcha ma'lumot olasizlar. Albatta kartaga xurshid deb chiqadi. 500 rubl bilet narxi. Barchaga omad yor bo'lsin. Katta rahmat, bitta qo'llab-quvvatlab likeni bosingizlar, bexabar do'stlar xabardor bo'lsin. Sheroy Alloh hamma dona burtbor izyot mexom ina bozi 25 va 185 dona bilet tashmondas narxi bilet tash 500 rubl hozi metavonet bozi ba shuro karda baxt qilib turasiz 600 yoki nam dona bozi ba chohal glavn priz 100000 rubl bo 20000 8000 7000 6000 yak qiyomat konvertor puli opshi priz 62 dona bilet opshi 490 nuq dona bud hamma kasa like qo'yamizmi yak takta bilet xaridor qilib baxt qilib turasiz hamma kasa like qo'yamizmi.